boshlandi. Munosabat ko'rsatuvining bugungi maxsus soni 14-yanvar Vatan himoyachilari kuniga bag'ishlandi. Shuning uchun ham studiyamiz har qachongidan gavjum. Bu yerda eng muhimi ofitserlarimiz, askarlarimiz, ularning ota-onalari, keng jamoatchilik vakillari, deputatlarimiz, O'zbekiston xalq shoirlari ishtirok etishmoqda. Mana shu tom ma'nodagi umumxalq bayrami arafasida mamlakatimiz prezidenti kuni kecha Chirchiq shahridagi harbiy qismga tashrif buyurdilar. Shu kunning o'zidayoq mamlakatimiz rahbari, qurolli kuchlar oliy bosh qo'mondoni yangidan tashkil qilingan qurolli kuchlar akademiyasini borib, u yerda amalga oshirilayotgan islohotlar, o'quv jarayonlari bilan tanishdilar. Siz mana shu uchrashuvlarda ishtirok etdingiz, shuning uchun bugungi ko'rsatuvimizni alohida sonini mamnuniyat bilan o'zingiz boshlab bersangiz. Rahmat. Avvalo Qudus aka shuni alohida ta'kidlash kerakki, kechagi uchrashuv ayniqsa muhtaram prezidentimizni qurolli kuchlarga, O'zbekiston Respublikasining mudofaa sohasiga, o'zini hayotini vatan himoyasi bilan bag'ishlagan insonlarga, balki butun xalqimizga bir o'zgacha bir tarixiy voqea bo'ldi desak mubolag'a bo'lmaydi. Zero biz o'tgan yili mana ro'parasa bundan 1 yil oldin prezidentimiz mana shu qurolli kuchlarimiz sohasida ham xalq bilan muloqot va inson manfaatlari yilida islohotlarni amalga oshirish bo'yicha ustuvor vazifalarni qo'ygandi. Ana o'sha vazifalar mana bugun guvohi bo'lyapmizki, o'zini mevasini, natijasini beryapti. Shu bois mana bayram arafasidagi bugungi sonimizda ham mana oxirgi oyda xalqimiz mana shu qurolli kuchlar bilan joylarda o'tayotgan bayram tadbirlari, marafonlar yoki mana harbiylarimizni ochiq maydonlarga olib chiqib, o'zlarini qurol aslahalari bilan, xalq bilan, yoshlar bilan muloqot qilishlari o'zgacha bo'lyapti. Shuning uchun vositalar orqali harbiy qismlar bilan xalq muloqoti. Xalq bilan muloqot o'zgacha yangi shakllar bo'ldi. Ya'ni mana ota-onalar o'zlarini farzandlari bilan video muloqotlar bilan suhbatlashib, bu juda ham bir mana shu o'zbek xalqiga yarashadigan, ayniqsa mana tinch osoyishta zamonda yashayapmiz, buni qadrlaymiz. Shuning uchun xalq bilan armiya o'rtasidagi birlikni yanada mustahkamlovchi bir tizimli chora-tadbirlar amalga oshirilyapti desak mubolag'a bo'lmaydi. Mana endi mana shu uchrashuvda ishtirok etgan yosh vatan himoyachilari ham, kelajagimiz bo'lgan yosh ofitserlar ishtirok etishmoqda. Mana shu uchrashuvlar ommaviy axborot vositalarida tarixiy uchrashuv, mutlaqo yangi bir bosqichga olib chiqadigan taklif va tavsiyalarga asos bo'ladigan yangi fikrlar aytilgan uchrashuv deb aytildi. Sizning nuqtai nazaringizda prezidentimiz nimaga ko'proq alohida e'tibor berdilar? Avvalambor assalomu alaykum. Men Mayor Umarov Abduhayotman. Kecha muhtaram prezidentimiz, qurolli kuchlar oliy bosh qo'mondonimiz Chirchiq shahrida joylashgan bizning harbiy qismimizga tashrif buyurdilar. Ushbu tashriflari doirasida muhtaram prezidentimiz harbiy xizmatchilar bilan yaqindan suhbatda bo'ldilar. Suhbatlari jarayonida prezidentimiz harbiy xizmatchilarning jangovar shayligi, ularning kiyim-kechak ta'minoti va oziq-ovqat ta'minoti, shuningdek harbiy xizmatchilarning ma'naviy axloqiy ta'minoti bo'yicha suhbatlar o'tkazib, o'zlarining alohida vazifalarini belgilab o'tdilar. Men o'ylayman, bu ham biz harbiy xizmatchilarga berilayotgan e'tiborning eng katta namunalaridan biri hisoblanadi. Aytingchi, nega aynan prezidentimiz jismoniy tayyorgarlik bilan birgalikda ruhiy tayyorgarlikka, ma'naviy tayyorgarlikka alohida e'tibor berdilar? Bugungi dunyodagi vaziyatdan kelib chiqqan holda. Darhaqiqat, muhtaram prezidentimiz harbiy qismlarga tashrif buyurganlarida shaxsiy tarkibni, harbiy xizmatchilarni jismoniy tayyorgarligi uning o'sish va o'zining xizmat faoliyatidagi asosiy ko'rsatkichlardan biri hisoblansa-da, bu bilan birgalikda ularning ma'naviy, ruhiy tayyorgarligiga alohida e'tibor qaratganining sababi bugungi kunda dunyoda sodir bo'layotgan, yuz berayotgan, mintaqadagi sodir bo'layotgan harbiy siyosiy vaziyatlarda asosan shu hududlardagi harbiylarning ruhiy tomondan ozgina past darajada tayyorgarlikda o'tganligi, ularning vatanparvarlik hissiyotlari yetarli darajada shakllanmaganligini alohida e'tirof etib o'tdilar va bizning bugungi kunda harbiylarimizni haqiqiy vatanparvar bo'lib
tarbiyalanishida, yoshlarimizni vatanparvar bo'lishida va harbiy xizmatchilarni ma'naviy axloqiy ruhiy holatini yuqori darajada tashkillashtirish uchun bizning ma'naviy meroslarimiz, tariximizdagi buyuk bobokalonlarimiz, sarkardalarimizdan qolgan buyuk meroslarimizdan oladigan namunalarimiz juda ko'p ekanligini va buni biz hayotga tatbiq eta olishimiz zarurligini alohida ta'kidlab o'tdilar. Rahmat. Endi bugungi ko'rsatuvimiz milliy armiyamiz yoshlarining mardlik, matonat va jasorat maktabidir degan shior ostida o'tmoqda. Qamariddin aka, sizga birinchi savolim, mana hozir yosh vatandoshimiz, ofitserimiz aytdilarki, birinchi navbatda prezidentimiz insonga e'tibor beryaptilar. O'zimiz ham ko'rdik, nafaqat uy joy, kerak bo'lsa mashinalar bilan ta'minlash, barcha sharoitlarni muhayyo qilish. Siz adashmasam, o'tmishda, juda uzoq o'tmishda emas, o'tmishda bir oyda 5 marta ko'chganman dedingiz. Birinchi shu savolimga javob bersangiz, keyin Temurbeklar maktabi haqida ham bir to'xtalib o'tsangiz. Marhamat. Rahmat. Men O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasi Temurbeklar maktabi direktor o'rinbosari podpolkovnik Qambarali Aziz bo'laman. Haqiqatan ham bundan 10-15 yil avvallari harbiy xizmatchilarimiz xizmat yuzasidan u yoki bu viloyatlarda harbiy xizmatni o'tashga to'g'ri kelardi va ular o'zlarini oila a'zolarini ya'ni ko'chadan ijaraga uy olib, u yerga joylashtirish va harbiy xizmatni o'tash davrida aynan u joyda turli xil sabablarga ko'ra ko'chishga to'g'ri keladigan vaziyatlar bo'lardi. Lekin mana hozirgi kunda prezidentimiz eng asosiy e'tiborni harbiy xizmatchilarni ijtimoiy himoyasiga qaratdilar. Chunki harbiy xizmatchi agar oilasidan, farzandidan ko'ngli to'q bo'lsa, demak u bugungi kundagi qilayotgan xizmatiga 2 barobar ko'proq xizmat qiladi. Chunki oilasidan ko'ngli to'q, u oldiga qo'yilgan vazifalarni, kerak bo'lsa jangovar vazifalarni bajarish uchun unda barcha sharoitlar, imkoniyatlar yetarli. Endi aytdingizki, menku hamma narsaga tayyor edim. Endi bolalarim ba'zan qiynalib qorishardi. Shu kasbni tanlaganim uchun, endi bu sharafli kasbni tanlaganim uchun men shunda qat'iy turdim deb, endi ochiq muloqotimiz davom etadi. Jamila opa, siz ham bu yil mana shu tadbirlarda juda faol ishtirok etyapsiz. Alohida yil bo'ldi desak ham aslo mubolag'a bo'lmaydi. Bilasizmi, agar shu bir yilga sarhisob beradigan bo'lsak, 100 yillik programma amalga oshirildi. 100 yillik. Hamma sohada, birorta soha bo'lmadiki, prezidentimiz alohida qalblari bilan, yuraklari bilan, mehrligar bilan, otalik ruhi bilan. Harbiylarga alohida. Nega deganda kecha Chirchiqdagi aytgan gap, mana meni qudratim dedilar. Askarlarga qarab, mana meni qudratim dedilar. Lekin men sizlardan yana bitta narsani istayman. Ko'proq ilm, bilim, ma'rifat olinglar. Aslida kitob sizlarga kerak emas, sizlar kitobsizlar dedilar. Lekin bu kitobni varaqlashda Temuriylar merosini unutmaslik va O'zbekistonni o'zini yo'li, o'zini ijtimoiy munosabati va xalqaro maydonda o'zini ko'rganliklarini unutmang dedilar. Bu juda katta muhim masala. Chunki prezidentimiz dunyoda 10 ta siyosiy liderlar ichida 10 talikni ichiga kirdilar. Dunyoni, barakalla. Undan tashqari eng muhim askarlarga bo'lgan munosabatda yana bitta narsaga urg'u berdilar, qoyil qoldim. Hozir askarlar oldingidek bitta yo'nalishda emas. Shaxsan men o'zim kirmagan qo'mondonlar qolmagan. Ham fundamental ilmlar, ham ijtimoiy ilmlar, ham xalqaro bilimlar, tillar bilan bir qatorda yuqori yuksak texnologiyani, harbiy texnologiyani. Kecha e'tibor bergan bo'lsangiz, o'sha Chirchiqda vertolyotni bitta bir kunlik askarni bir kunligini ko'rsatdilar, o'zlari kirib, o'zlari ko'rib aytdilarki, mana matonat, mana jasorat. Men ham o'sha bizani harbiy o'sha uchrashganda bolalarim bilan ko'zlarida matonatni ko'raman, jasoratni ko'raman, vatan tuyg'usini ko'raman. Maqsad bitta, O'zbekistonni bundan keyingi 500 yillik, 1000 yillik, 10000 yillik hayotidagi fundament birinchi navbatda bizi harbiy askarlarimizning ilmi, bilimi, jasorati, matonati. Shu narsani prezident ko'rsatib, hammamizga vazifa berdilar. Bitta askarga emas. Sizga ham, bizga ham vazifa qo'yildiki, mana shu vatanparvarlik va fidoilik ruhi nafaqat armiya safida xizmat qilayotgan, har bir xonada, har bir yigit shunaqa bo'lsin. Har birimizga, shunday hammamizga, bilasiz, mening nazarimda
hammamizni qon tomirlarimiz jimirlab ketganga o'xshaydi. Men kecha bitta so'zda mana mani qudratim deganda ko'zlarini ko'rish kerak edi prezidentimizni qudratni. Shuning uchun hammamiz bir yoqadan bosh chiqarib bu vatanni hech qachon hech qanday vaziyatda yana bitta narsaga e'tibor berdilar prezidentimiz. Tashqaridan kelayotgan har xil o'ziga xos bo'lgan va xos bo'lmagan munosabatlarda ham armiya ilmi bilan, bilimi bilan, jasorati bilan, o'zidagi qonda bo'lgan merosi bilan, ma'naviyati bilan, qudrati bilan javob berishga tayyor bo'lish kerak. Ruhiy zarbalarni bartaraf etishga bekorga e'tibor qaratilmadi, ko'rdingiz? Shu yerda ham bari ma'naviyat, ilm, ma'rifat aynan, faqat Qur'on bilan emas. Aytdilarki, qayta sizlarni bilimli bo'lishlaringizni istayman dedilar. Har qanday va hamma sharoitlarni yaratib beraman, faqat siz bilimli, ilmli, matonatli, jasoratli bo'ling dedilar. Rahmat. Endi mana shu gaplarni eshitgandan keyin ijtimoiy tarmoqlarda hozir yuzlab, minglab murojaatlar bo'layapti. Rejissyorlarimiz aytib turibdiki, shu talab bo'layapti odamlarimizdan. Yoshlar qanday qilib milliy armiyamiz safida xizmat qilish sharafiga muyassar bo'ladi? Bu birinchi navbatda menimcha sizga bog'liq. Siz tibbiy ko'rikdan o'tkazasiz. Ularda hammasi Ulug'bek aka. Shularni ham bir tushuntirib o'ting. Munoza aka, asosiysi chaqiruv tadbirlari bo'yicha men hozir yuqoridagi Jamil opani fikrlariga qo'shimcha qilib aytib o'tib ketmoqchi edim. Hozirgacha muhtaram prezidentimiz shu ta'kidlab o'tganlaridek, armiya safida xizmat qilgan yoshlarni ma'naviyatini oshirish maqsadida ko'proq kitob o'qishni tavsiya qildilar. Undan tashqari mana hammamizga ma'lum, shu kungacha bizda faqat shu kasb-hunar kollejlari va akademik litseylarda chaqiruvga qadar boshlanish tayyor fanlar o'qitilgan. Lekin kecha muhtaram prezidentimiz ta'kidlab o'tdilarki, unchalik darajada ta'siri sezilmagan. Shunga muhtaram prezidentimiz ta'kidlab ketdilarki, chaqiruvga qadar boshlanish tayyorgarlik, harbiy vatanparvarlik ishlarini maktabdan boshlashni kecha ta'kidlab qildilar. Ya'ni hozir maktablarda 10-11 sinflar ochilish munosabati bilan shu maktablarda shu chaqiruvga qadar boshlanish tayyor fanlarni joriy qilish u yerda asosan shu qurolli kuchlar safida xizmat qilgan tajribali faxriylarimizni jalb qilgan holda shu yoshlarni harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalash ishlari bo'yicha o'z fikrlarini nima deb o'ylaysiz? Mana shu harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalash kelajakda o'zini vatan himoyachisi degan bir sharafga baxshida etish uchun kerakmi yoki balkim butun yoshlarimizni mustaqil hayotga tayyorlash maktabiga aylanadimi? Albatta. Mana butun jamiyatda islohot deb Jamila opa aytadi. 100% qo'shilamiz. Chunki prezidentimiz doim aytayaptilarki, O'zbekiston dunyoda o'zini munosib o'rnini egallash kerak. O'zini munosibini o'rnini egallash uchun biz rivojlanishimiz kerak. Rivojlanish nimani hisobiga bo'ladi? Faqat ilm, fan, mana shu ma'rifat orqali boramiz. Bu har bir sohaga tegishli. Xuddi shunday harbiy sanoatni rivojlantirish kerak. Harbiy sanoatni. Chunki mana Quddus aka xalqimiz bilan ko'rib turibdi. Agar qurol-yarog'ni zamonaviy mana murakkab dunyoda boshqa mamlakatlardan sotib olamiz, bu degani bir ma'noda ularga qaram bo'lib qolamiz. Biz shu davrda rivojlanayotganda o'zimizni qurollarimizni, o'zimizni mudofaa qudratimizni mustahkamlaydiganmiz, o'zimizni sanoatimizni rivojlantiradigan bo'lsak, ko'ryapsizmi kompleks. Bularda ishlaydigan o'zimizni yoshlarimiz, ya'ni o'zimizni mutaxassislarimiz kirib keladi. Ham ish o'rinlari yaratiladi. Ish o'rinlari. Bu yerda kompleks masala bor. Xuddi shunday mana aytgandek, kiyim-kechaklar ham o'zimizdan chiqadi. Chunki O'zbekistonda mana shu rivojlanish uchun hamma narsa yetarli. Faqat unga munosabat kerak. Shuning uchun bu mana shu islohotlarga kompleks yondashuv deganda har bir okrugda deyildi, o'sha harbiylarga kerak bo'lgan narsalarni o'zimizda ishlab chiqarish kerak. Shuning uchun mana shu joyda bir nozik joyi bor. Demak, mudofaa sohasi faqatgina harbiylarni vazifasi emas. Bunga butun mamlakat boshqaruv, ya'ni mahalliy davlat hokimi, hokimlarimiz ham boshqa o'sha joydagi keng jamoatchilik birgalashib, mana bir yoqadan bosh chiqarib deyapti. Demak, mana shu muhtaram prezidentimizni mana shu konseptual vazifalarni tizimli islohotlarida hamma ishtirok etib kerak. Bu demak, ko'pchilikniki. Bu yerda onalarimiz mana bizga sog'lom yigitlarni o'qib o'stirib beradi, o'qituvchilarimiz bilim beradi, vrach mediklarimiz ularni salomatligini, murabbiylarimiz sport yo'nalishida, demak, mana shu tomonlama televideniya, mana ommaviy axborot vositalari ham bularni qiziqtiradi. Mana shu ma'noda demak, ko'pchilikni
vazifasi. Demak, hammamiz chetda turmaslik, daxldorlik hissini kuchaytirishimiz kerak. Shuning uchun ham mana yana bir bor takror bo'lsa ham aytaman, kuni kecha mana shu maydonlarimizda chiqib, mana shu harbiylarimiz o'zlarini kuch-qudratini, mahoratlarini namoyish qilgan. Texnikani ko'rish o'zimiz ham yangicha yangilik bo'ldi. Buni faqat televizion orqali emas, borib yoshlarimiz o'zlarini qo'li bilan ushlab ko'rib, hamda savol-javob bilan men ham shunday bir harbiy bo'lmoqchiman deganlarida, demak, bizga juda ham yuraklarimiz jizillab ketdi. Agar e'tibor bergan bo'lsangiz, shu oylikni aynan harbiy bayram bilan emas, yigitlarimizni, ayniqsa yigitlarimizni o'sha vatanga bo'lgan munosabatni, muhabbatini festival o'tkazildi. Festivalda marafon o'tkazildi. Marafonda intervyu olishyapti askardan. Haligi 1000 kilometrga yugurib kelgan bolani gapini qarang. Men vatanim uchun yana ham ko'proq vatanimni sevish tuyg'usi paydo bo'ldi dedi, bilasizmi? Demak, shunchaki aytilgan so'zlar emas, ham eng muhimi hammamiz, men yuqorida bitjiz aytganim yo'q, bir yoqadan bosh chiqarish. Prezidentimiz borib askarning kiyimini ko'rdilar. Badaniga qanchalik buni mos va mos emasligini so'radilar, bilasizmi? Haligi dars paytida o'tirgan o'sha texnik qurollardan qanchalik qurollar ola biladimi, ola bilmaydi? Bu jasoratku, bu katta bir hayot maktabiku bu. Rahmat. Endi bugun ko'rsatuvni olib borishda men iltimos qildim Oybekjon, o'sha mudofa vazirligimizning matbuot xizmati vakili yordam beradi, chunki bu mana shu yerga taklif qilingan mehmonlarni har biri bilan shaxsan tanish desam aslo mubolag'a bo'lmaydi Oybekjon. Rahmat. Dar haqiqat mamlakatimizda mana shu yoshlarimizni bugungi kunda ulg'ayib o'sib kelayotgan yoshlarimizga juda ham katta e'tibor berilmoqda. Ayni kunlarda mana milliy armiyamiz yoshlarning mardlik, matonat va jasorat maktabidir. Armiya va xalq umumiy shiori ostida ko'plab ma'naviy ma'rifiy tadbirlar, festival aksiyalari, harbiy vatanparvarlik mavzusidagi festival aksiyalari, qolaversa o'sha xalq bilan o'sha armiyani yakdiligini, ya'ni shaffofligini ta'minlash maqsadida yoshlarimizni o'sha harbiy qismlarga tashrif buyurishlari. Bu ham bo'lsa yoshlarimizni yaqindan tanishtirish o'sha harbiy texnikalar bilan, qolaversa mana dala o'quv maydonlarigacha olib chiqilyapti o'sha yoshlarimiz. Ular ko'ryapti, o'z ko'zi bilan o'sha harbiy texnikalarni qudratini ko'ryapti. Hattoki men o'sha ko'p suhbatlarda yoshlar bilan muloqot qilganimda guvoh bo'lamanki, ularni mana Jamila opa ham juda to'g'ri aytib o'tishdilar, Akmal aka ham mana ko'zlari yonib turishadi. Hattoki havasiz keladi haniglarga. Yoshlar yaqinda ko'rgandan keyin, qurollarni ko'rgandan keyin ichki g'urur paydo bo'ladi-da. Sirojiddin aka, siz endi hozir bilamiz, soat 7 da borib O'zbekiston adabiyoti va san'ati gazetasini vatan himoyachilariga bag'ishlangan sonini bu kishi varaqlab qo'l qo'yib beradilar, iltimos qildilar. Siz endi xalq shoiri sifatida mana shu barcha tadbirlarda qatnashdingizda yoshlarni harbiyaga bo'lgan munosabati o'zgardi. Bitta misol Buxoroda Jamila opa harbiylar odamlarnikiga kirib choy ichib, yana ularni dala ishlarida yordam berib yurdi. Bu endi bu boshqacha-da, samimiylik. Marhamat, siz buni endi yuragidan his qiladigan shoirsiz. Har bir qadamda, har bir kun, har bir lahzamiz bugungi kunda juda ham ulug'vor o'zgarishlar bilan, bizning ijodkorlarning ba'zan qalamlari ham qadamlari ham ulgura olmay qolyapti, gapni ochiqni aytish kerak. Hazrat Alisher Navoiy bobomizning iyolu vatan ichra toki joni bor, kishi har betur toki imkoni bor degan buyuk so'zlari bor. Navoiy bobogacha o'tgan avlod ajdodlarimizning ustoz Hamid Olimjon aytib ketgan "men ilmning yuragida yashayman, ir deganning tilagida yashayman" degan so'zlari aynan mana shu xalqimiz matonatining bir ifodasi sifatida. Muhtaram prezidentimizning har bir uchrashuvlari albatta, hozirgina mana kechagi yig'inda qatnashgan harbiy ukamiz aytdilar, bu o'zidan o'zi hali ma'naviy va axloqiy ta'minot degan bir iborani ishlatdilarki, haqiqiy ma'noda hamisha qaysi uchrashuv, qaysi soha vakillari bilan bo'lmasin, albatta ma'naviyat va ma'rifiy kamolot birinchi navbatda prezidentimizning diqqat e'tiborlarida, yuksak e'tiborlarida. O'sha 3-avgustda bo'lgan uchrashuvda, 3-avgustda bo'lgan uchrashuvda ta'kidlagan, qayta-qayta ta'kidlagan bir so'zlari bizning yurak yuragimizdan joy olgan
mudofa yoki vatanning ozodligi, vatanning daxlsizligi, ma'naviy kamoloti faqatgina mudofa vazirligining zimmasida emas. Madaniyat vazirligimiz ham boshqa sohalar ham aynan mana shu vazifa bilan vazifadan soqit emas va har bir aytgan so'zlari hikmat zamirida ming-ming bir mulohaza qiladigan, o'ylaydigan, ayniqsa bizning millatimiz uchun, vatanimiz uchun. Biz bundan 40 yil avval talabalik paytlarimiz Sohibqiron Amir Temur bobomizning nomlarini tilga olganda dars payti kursdoshlarimiz 5 kun tushuntirish xati yozgan. Men tasavvur qila olmasdim mana Temurbeklar maktabining talabalari bilan bugun yonma-yon o'tiraman deb. Mana askarlarimizning yengidagi mana bu muhtasham belgilar O'zbekiston qurolli kuchlari degan yozuvning kelib bu yelkalarga qo'nishi uchun qancha zamonlar, qancha istiroblar, qancha azob-uqubatlar bo'lganligini yaxshi bilamiz. Biz armiyada borganda Sirojiddin aka tengdoshimiz bir o'zbek ofitseri uchrarmikin deb xuddi shunday qidirib topolmasdikda turli millatlardan bor, lekin bizadan juda ham kam edi. Mana endi qarang, auditoriyamizda qanchadan qancha odamlar o'tiribdi, ofitserlar. Xalqimiz bilan bo'lgan uchrashuvlardan birida bir xonadonga kirib, adashmasam Sergelidagi uchrashuvlarda, yangi uylar taqdimotida bo'lgan uchrashuvlarda jilmayib yurgan har bir odamning ichida bitta g'ami, bir tashvishi bor. Hayot o'zi kurashdan iborat degan bir iborani ishlatdilarki, vatan uchun, millat uchun, xalq uchun degan so'zlari bizning o'sha yurak-yuraklarimizni jimirlatib yuborgan. Men she'riy tarzda ifodalasam ijozat bersangiz. Faqat oldim bitta savol, 2 minut vaqtimiz bor. Amir Temurni, Jaloliddin Manguberdini qudrati faqatgina harbiy salohiyat bilan belgilanganmi yoki ularni ham bir yoshlarga shoir va yozuvchilar ochib beradigan boshqa bir yengib bo'lmas fazilatlari ham bo'lganmi? Juda ham oliy darajadagi ma'rifiy ham hamma ilmlardan, hamma sohadan xabardor bo'lgan, islomiy ma'rifat deysizmi, dunyoviy ma'rifat deysizmi, boshqa harbiy san'at deysizmi, harbiy mahorat deysizmi, hammasi mana Temuriyzoda sultonlarimizdan Zahiriddin Muhammad Bobur bobomizning harbiy daryo floti bo'lgan. Niyat qilib shu tinchsam, tinchlik bo'lsin deb bir kemalariga osoyish deb nom bersalar, o'sha osoyish kemasini ham g'animlar hujum qilib, o'sha g'animlarni Bobur nomada o'zlari o'z tillari bilan aytganlarki, o'sha farzandlariga xatlarida harbiy shijoat, matonat kimlarning farzandi ekanliklarini eslatganlar. Men kirganda deydilar, otam Umar Shayx Mirzo Salotini Temuriya degan, ya'ni Temur tuzuklarini mutolaa qilib turgan ekanlar deydi. Xuddi mana shu ajdodlarning farzandlarimiz. Demak, kim shunga munosib bo'lish hammamizning kitobxonlik to'g'risida hamma sohada bu kerak, ma'rifat. Bu demak siyosatda ham kerak ekanda. Biz yozuvchilar uyushmasi doirasida mana harbiy kengash raisi bizning shoirlarimizdan Iqbol Mirzo va kitoblar yetkazib berish, gazeta jurnallarimiz yetkazib berish, eng chekka go'shalardagi harbiylarimiz hayotigacha uchrashuvlar, kitoblar yetkazib, haqiqiy ma'nodagi bugungi bir zamonamizning, yangi davr zamonining shiddatini bildiradigan bir munosabatlar, uchrashuvlar, muloqotlar qilish bizning zimmamizda va har kun aynan mana shu harbiychasiga bir tartib intizomiga biz ham o'rganib boryapmiz. Mana bu dunyoda kurash ketar tunu kun, har qarich ong, har bir qarich qalb uchun uyg'on bo'lam eng bebaho baxt uchun, vatan uchun, millat uchun, xalq uchun. Jaholatning bayrog'i ham qoradir, inson yashar yorug'lik barhaq uchun, har o'g'il qiz bilsang jigar poradir, vatan uchun, millat uchun, xalq uchun. Oshunon deb nom sotganlar ayovsiz, o'ylaman kim ro'zg'orlari talx uchun, kurash ketar tinimsiz va ayovsiz, vatan uchun, millat uchun, xalq uchun. Razolat tinch turmas aslo hech qachon, otlanganday har tong, har bu zarb uchun, hushyor bo'lgil, bedor bo'lgil bolajon, vatan uchun, millat uchun, xalq uchun. Bobolaring hokim borib surishdir tug'lariyu tug'roqlarin ko'rk uchun, umrlari boshdan oyoq kurashdir, vatan uchun, millat uchun, xalq uchun. Ma'rifatdan najot isla istakom,
Okuyan her bir maktabın bir üstün, bir korgandır, müstahkem bir istihkam, vatan için, millet için, halk için. Davr senden şiddet kütar, cadal kıl, yaş canınca şunca tahdid, havf için, umrinin her anın cengu cadal bil, vatan için, millet için, halk için. Şu milletnin korku sensen, şu milletnin korku sensen, nakşı sen, cismu canın seferber et, balk bugün, yavuzlike ozin türgün karşı sen, vatan uçun, millet uçun, halk uçun, elinin arun namusu hem ziyası, sonmez asla, ta bar eken bu açın, ta uygağdır, her bir kozu karası, vatan uçun, millet uçun, halk için, vatan için, millet için, halk için. Sıraşıdın ki, bana hazır takdim ettiniz. Onamning külçeleri degen kitap, bunu hem Xudo xolasa her bir harbiy kısımga yetkizip, bu hem bütün vatanını qanaqa sevish kerak. Onani külçete oydan boshlanadi. Onanın nonidan boshlanadi birinchi tadi. Buni ham targ'ib qilamiz. Vatan onadan boshlanadi. Siz endi iltimos qildingiz, sizga mayli ruxsat beramiz. Dil so'zlaringiz bo'lsa, tabriklaringiz bo'lsa marhamat. Tabrik onalarimizga umr bersin avvalambor. Onalarimizning duosi, ulug' ajdodlarimizning ruhlari bedor kezib yuribdi bugun mamlakatimizda bo'layotgan yangilanishlar. Hazrat Boburni yana eslashga to'g'ri keladi. Yolçu yolunu ne bulur ta rahnama korsatmagay. Korsatmasalar agar demek yurtumuz naş unama korsatgay. Mana şunday rahnamalarımız, uluğ ajdadlarımızın bizge kaldırgan büyük merasları albatta bizge rahnamalik. Ve bugünkü şiddetli zamanımızda albatta her birimiz özümüzde hakiki askerde his kılıp yaşasak, Xudo xolasa kozlagan niyetlerimiz amal koşadı. Bayramlarımız mübarek bulsun. Onalarımızın dualarına, vatanımızın etibarına, yurtbaşımızın, Ali Başkomandanımızın bana şunday yüksek şanı şavkat bilen bizi yüksek gelecekte çağrılatkarları, davet kılatkarları ve özleri şunge cüden betimsal misal bulup koz ongumuza türüptüler. Yurtumuz, analarımız, farzallarımız, Temuriler Maktabı'nın farzalları inşallah Oşa babalarına münasip malabında bir avlat kamalga yetiyordu ki biz fahru gurur degen bir sözler yüreğimizde buluş gerek. Aynen bana şu gururdu biz koruturumuz. Rahmet. Bayramlarız mübarek olsun. Rahmet. Hani kamardın eke, bana sıracıdın eke Temurbekler Maktabı hakkında yapırdılar. Hani indi bu aytiyüz ki ben laçınlarımda ap geldim deyip. Bir ulanı kursatın sıracıdın eke sizge katta rahmet. İcadi işlerinizde muvaffakiyetler tılayımız. Rahmet. Xabaringiz bor, mana O'zbekiston Respublikasi prezidentining yoshlarga oid davlat siyosati samaradorligini oshirish va O'zbekiston yoshlar ittifoqi faoliyatini qo'llab-quvvatlash to'g'risidagi farmonlarga asosan buyuk davlat arbobi va sarkarda Sohibqiron Amir Temurning vatanga sadoqat, el yurtni ardoqlash, mardlik, fidoilik va adolatparvarlik kabi yuksak fazilatlari yosh avlod uchun o'rnak bo'lishini inobatga olgan holda Respublikamızdagi barcha harbiy akademik litseylarga Temurbeklar maktabi nomi berildi. Bular Toshkent, Samarqand, Farg'ona va Urganch Temurbeklar maktabi hisoblanadi. Men shu yoshlarni tayyorlash harbiy soha bo'yicha nimasi bilan farq qiladi? Avvalgi o'quv tizimidan, avvalgi munosabatlardan. Avvalambor mana prezidentimiz Temurbeklar maktabi nomini berganlari avvalambor bizi bugungi kunda faoliyat yuritayotgan Temurbeklar maktabiga prezidentimizni bildirgan ishonchlari. Avvalambor bu ishonchni oqlash bizi zimmamizdagi eng katta mas'uliyat deb tushundik. Bundan tashqari go'yoki o'sha prezidentimiz farmonlari chiqqanda Sohibqiron bobomiz Amir Temur go'yoki bizi Temurbeklar maktabiga kelib joylashgandek. Go'yoki bizi faoliyatimizni, yoshlarga berayotgan ta'lim tarbiyamizni oldimizdagi qo'ygan maqsadimizga qay darajada erishayotganligimiz go'yoki ularni
kuzatuvlarda, nazoratlar ostida turganday bo'ldi va o'quvchilarimiz, ularning ota-onalari ham bugungi kunda shu Timurbeklar maktabida farzandi o'qiyotgani hamda o'quvchilarimiz ham o'qiyotganidan faxrlanib, hozirgi kunda Timurbeklar maktabidagi o'quvchilarimiz harbiy akademik litseylardagi o'quvchilardan deyarli tubdan farq qiladi. Rahmat. Endi boya esladingiz, ruhlari aylanib yuribdi deb to'g'ridan-to'g'ri vasiyat qilib ketganlar. Millatning dardiga darmon bo'lingiz, uni himoya qiling, vatanda asrab avaylang deb to'g'ridan-to'g'ri bizga vasiyat qilganlar. Qani endi tinglovchilaringizdan, kursantlardan eshitsak, shu Timurbeklar maktabining vakillaridan. Marhamat. Quddus aka, Hamardin aka. Aha. Studiyamizda mana bir qancha yoshlarni taklif qilganmiz. Ular Temurbeklar maktabi o'quvchilari hamda Shunqorlar. Marhamat. Endi so'zni shu yosh vatan himoyachilariga bersak, marhamat. Marhamat, marhamat. Men O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasi Temurbeklar maktabi 3-bosqich o'quvchisi Xilosov Mehrojbekman. O'zbekiston Respublikasi birinchi prezidenti Islom Karimovning bir gaplari bor. Vatanni himoya qilish muqaddas burchdir. Men ham shu muqaddas burchimni bajarish uchun harbiylik kasbini tanladim va Toshkent Temurbeklar maktabiga o'qishga qabul qilindim. Bizning Temurbeklar maktabimizda yaratilgan shart-sharoitlar, yetuk malakali harbiy ofitserlar, oliy toifali ustozlar, harbiy jismoniy tayyorgarliklar bizning yurtga sadoqatli, mard, jasur, vatanparvar ruhda tarbiyalanishimizda katta turtki ko'rsata olyapti. Bilamizki, ushbu tahlikali zamonda qurolli hujumdan ko'ra g'oyaviy, ruhiy hujumlarning oqibati ayanchli hisoblanadi. Bizning Temurbeklar maktabimiz esa yoshlarni mana shunday ruhiy hujumlarga qarshi tura oladigan vatanparvar ruhda tarbiyalanishda, vatanparvar ruhda tarbiyalashda katta amaliy yordam ko'rsata oladigan o'quv muassasasi deb bemalol aytishim mumkin. Shu o'rinda ushbu Temurbeklar maktabida ta'lim olgan yoshlar, biz yoshlar ham kelajakda vatanimizni munosib ravishda himoya qila oladigan harbiy ofitserlar bo'lishiga ishonchim komil. Rahmat. Mana yosh vatandoshimizni, endi vatan himoyachisi Jamila opa gapidan ko'rinib turibdiki, bu juda chuqur ma'naviy fazilatlarga ega. Bu siyosiy sharhlovchilar kabi fikr yuritayapti. Marhamat, yana so'z so'rashayapti yoshlar. Endi minbar bundan buyon yoshlarniki. Men Abdurahim Jo'rabek, Toshkent Temurbeklar maktabining 3-bosqich o'quvchisiman. Men sizlarga o'z tilaklarimni she'r orqali ifoda etmoqchiman. Ana, bu ham ma'naviyat. Qora bulut qoplamasin osmoningni. Erk quyoshin chilg'imasin birorta gard ezgulikning yo'lidagi karvoningni. Ona himoya qil. Asra xalqim manziliga yetmoqcha. O'z qadringni, tinchligingni saqlay bilgin. G'ururingni baland tutgin, oltin zardan har daqiqa, har soniya ogoh bo'lgin. Yuragingga nish urguvchi chayonlardan boshni ko'tar, ilm g'aflat yostig'idan loqaytlikning ko'lmagida ketma cho'kib, jaholat deb atalguvchi yovtig'idan himoya qil farzandingni jonlar tikib. Nurli, yorqin kelajagim kelsin desang, tafakkuring olamini ayla obod. Ajdodlarim ruhlari shod bo'lsin desang, ona xalqim yurt boshinga bo'lgin qani. Rahmat. Qarang, Jamila opa, sizga ko'proq murojaat qilyapman, faylus. Ana shunaqa bolalarni ko'p targ'ib qilsak, ularni tengdoshlarni ichida birorta bir ommaviy madaniyatga berilgan, umrini ijtimoiy tarmoqda o'tkazadigan, endi adashganlar umum mutlaqo bo'lishi mumkin emas-da. Kecha prezidentimiz ham, men hozir mehnat faxriylariga murojaat qilaman, bularni faol qatnashsin. Bizni ichimizdan faqat mard, jasoratli, tomir, vatanparvar odamlar chiqishi kerak. Chunki temur bo'ladigan, millatim, xalqim, vatanim, kelajagim deydigan temuriylar, boburiylar, naqshbandiylar, buxoriylar avlodidan faqat buyuk insonlar chiqishi kerak. Marhamat. Men mamnuniyat so'z bilan so'z navbatini faxriylarga beraman. Ko'ryapsiz, men ham hayajonlanyapman. Marhamat. Mudofa vazirligini Markaziy faxriylarning kengashining a'zosi polkovnik Gafurov Bahodir Berdiyevich. Hozirgi kunda juda bizni milliy armiyamiz rivojlanishi uchun juda katta oliy bosh qo'mondonimizni, prezidentimizni tarafidan shunaqangi katta ishlar qilinyapti, o'zgarishlar qilinyaptiki, biz mana faxriylik buni ko'rib juda xursandmiz. Chunki hozirgi kunda
hamma narsa dunyoga qaraganda zamonaviy bo'lish kerak. To'g'ri. Mana masalan biz faxriylar shu narsani birinchi o'ringa qo'yamiz, biyash, tarbiyalash. To'g'ri. Armiyaga nisbatan intilishi, chunki bizning davlatimiz, O'zbekistonimiz juda ham chiroyli davlat. Hozirgi kunda shunaqangi o'zgarishlar bo'yapti. Bu bilasizmi, aqlga sig'dirish ham qiyin. Shunchalik ko'p armiya uchun ahamiyat berilyapti. Mana televideniyani ko'ramiz biz faxriylar. Xursand bo'lamiz. Kaltli berishyapti ofitserlarga. Serjantlarga kaltli berishyapti. Men mana shu kaltlarni o'y har tomonlama ta'minlangan o'ylar. Isusu deysizmi? Sovusu deysizmi? Mashina ham berilishini kecha aytib o'tdilar. Imtiyozlar. Ha. Men yoshligimni eslaymanda shu paytda. Biz har xil garnizonlarda xizmat qilib, masalan, men o'zim 22 marta ko'chganman. Hamisha biz oyligimizdan to'lardik. O'zingiz to'lagansiz. O'zimiz oyligimizdan 91 yilgacha mustaqillik bo'lguncha biz oyligimizdan shu qatta kvartira olguncha, uy olguncha biz pul to'lardik. Hozir yoshlar hammasi shunaqa zamonaviy o'yga kirganda bu hech ham tushimizda ham bo'lmagan narsa-da, unda o'ylab qarasa. Ko'pni ko'rgansiz-da endi. Endi men aytmoqchiman, mashi ofitser, serjant, hamma harbiy odam, harbiy sohada xizmat qilayotganlar birinchi hamma fikri xizmatda bo'lish kerak. Boshqa hech narsani o'ylamaymiz. Masalan, biz pagon formada. Xo'p, rahmat. Endi ustozsiz, murabbiysiz, shu yoshlarimizni maktablarda, ta'lim muassasalarida tom ma'noda mustaqil hayotga, faqat vatan himoyachisi emas, u ertaga yaxshi odam bo'lsa, har qanday qiyinchilikni yengib ketadi. Suv kelsa bardosh beradi, suv kelsa simirib, tosh kelsa kemirib. Shuni sizni juda katta hayotiy tajribangizni targ'ib qilish uchun, yetkazish uchun yana nima qilish kerak deb o'ylaysiz? Shunga ham alohida e'tibor bering. Men bu ustozga so'z bersak. Faxriylar kengashi raisi Polkovnik Qosimov. Haqiqatan kecha bir boshimizda bizga katta vazifa qo'yganlar. Faxriylarga. Ya'ni bizda faxriylar to'plangan bizani ilmimizni, bilimimizni yoshdagi berishimiz kerak. Tajribamizni. Chunki maktablarda haqiqatan ham bugungi kunda kollej litseylarida harbiylarimiz vatan parvarlik tarbiyalashini yuqori darajada olib borish faqat bizga yuklatilgan. To'g'ri. Bilimchaki bizga yuklab borishimiz kerak topshiriqni sixilda bajaramiz. Haqiqatan yoganimizda shu kungacha hamiz kuniga 5-6 harbiy o'quv yurtlariga boramiz. Bolalarni uchrashuvlar qilamiz. Lekin bu uchrashuvda bolalarni ko'rayotgan quvna ko'zlarini, ya'ni ularga intilishi kuchlik, vatanga muhabbati kundan-kunga kuchayib boraveradi. Bilimchaki vatanga qo'ygan munosabatimiz undan ham kuchli bo'ladi. Katta rahmat, hurmatli ekspertlar, marhamat. Endi bugun to'lqinlanib hamma gapiryapti, Jamila opa, men to'xtang deyishga ham o'zim istihola qilyapman. Marhamat, ekspertlar qo'shib ketishmasin. Marhamat. Bundagi podpolkovnik Zakidov, men hozir auditoriyaga eshitib turib, shu narsalarni bir narsaga amin bo'ldimki, bu haqiqatan ham qat'iy bu narsa. Aytadigan gaplarim, biz masalan, men shu kadr sohasi bo'yicha ishlaydigan bo'lsak, bizda bugungi kunda harbiy kadrlarni tayyorlash, harbiy mudofa salohiyati, mudofa vazirligini harbiy kadrlar bilan butlash masalasi bo'yicha men aminmanki, shunaqa ko'p harbiy sohaga intiluvchan vatandoshlarimiz, fuqarolarimiz, ya'ni muddatli harbiy xizmatni o'tagan yoki ofitserlik sharafini o'ziga kasb qilib olgan yoshlarimiz shunaqa ko'p darajada ko'pki, ya'niki bu istak bildirganlar. Ya'ni bu kasb sohasidan emas, ya'ni bu vatanga bo'lgan hurmat, ya'ni muhabbat, ya'ni o'sha fidokorona, ya'ni o'zini vatanini sevib sadoqatli xizmat qilish sharafi bilan intilmoqda bugungi kunda. Xuddi muhtaram prezidentimiz, oliy bosh qo'mondonimiz kecha ta'kidlab o'tganlaridek, bizning qurolli kuchlarimizda, ya'ni mudofa salohiyatimizda sadoqatli, jismonan ruhiy baquvvat, fidokorona harbiy xizmatlar, harbiy xizmatchilar bilan butlash masalasi bo'yicha juda katta e'tibor berilmoqda. Shu masala bo'yicha men aytib o'tishimiz mumkinki, bizning yoshlarimiz shu qo'yilgan talablarga javob beradi 100%. Lekin aytib qo'ydilar, men harbiy xizmatda qolib shuni davom ettirishga loyiqman degan savolni ham har bir yosh mutaxassis o'ziga qo'yish kerak. Xuddi shunday. Birdaniga o'tib ketaman degan emas, talab demak ortib boryapti ekan. Talab kundan-kunga ortib bormoqda bu yo'nalishda. Marhamat. Rahmat, men podpolkovnik Isakov Zohidjon.
aynan mana shu yoshlar sohasi bo'yicha ishlash bo'yicha mas'ul ofitserman. Men bugungi kunga qadar aynan shu yoshlar yo'nalishida ham hamda harbiy pensionerlar yo'nalishida ham faoliyat olib bordim. Ikki yo'nalishdagi shu sektorning ishini ancha tushunib oldim. Hozirgi mana shu prezidentimizni kecha bo'lib o'tgan yig'ilishdagi ma'ruzalardan, yangi-yangi g'oyalardan, shu maqsadlardan men shunday o'yladimki, yosh bo'lib qaytadan shu leytenant bo'lib xizmat qilsammikin, armiyadan chiqib ketmay yoki 75 yoshgacha bo'lsa ham xizmat qilsammi deb o'ylanib qoldim. Yana bir tomoni harbiy pensioner bo'lsam ham meni istiqbolim bor ekan baribir. Yanada bu g'amxo'rlik, e'tibor pensionerlarimizga juda ham kuchayib boryapti. Baribir kelajakda hech qanday bizni o'ylantiradigan joyi qolmas ekan degan bir xulosaga kelib qoldim. Albatta, sizni ko'rgan odam shu leytenant yo kursant bo'lsa kerak deb o'ylaydi. Pagonlari bo'lmasa, yosh. Shunga yana bir yangi yaratilayotgan shart-sharoitlardan kelib chiqib, yana biz shunday qurolli kuchlar oliy bosh qo'mondoni bugungi kundagi shu rahbariyatimiz bilan kelgusida shu 75 yosh kerak bo'lsa 80 yoshgacha xizmat qilib shu vatanimiz istiqboli, xavfsizligi, taraqqiyot uchun bel bog'lab xizmat qilamiz degan yangi bir xulosaga keldim. Oldin bir shu prezidentimizni, birinchi prezidentimizni yuksak ma'naviyat yengilmas kuch kitoblarida aytib o'tilgan bir chiroyli tushuncha bor edi. Ta'lim sohasida biz shu ishlarimizni pravart natijasida bir portlash effekti yuzaga keladi, qo'shnoq ichida albatta. Degan gap bor edi. Meni xulosam kechagi yig'ilish o'tgandan keyin portlash effekti qo'shnoq ichida ijobiy ma'noda endi qurolli kuchlar tizimida bo'ladi albatta. Bunga bu borada katta rahmat. Endi iloji boricha bugun har bir kelgan hurmatli mehmonimizga so'z berishimiz kerak. Mana bu yerda alohida formada o'tirgan yoshlar bor. Ommaviy axborot vositalarida hurmatli deputat, yangilangan doktrina birinchi marta mana shaffofligi, uni dunyo manfaatlariga, qo'shimizning manfaatlariga xizmat qilishi alohida ta'kidlanmoqda. Siz mutaxassis sifatida buni qanday sharhlaysiz? Hatto ham avvalambor ruxsat bersangiz, mana marhamat, mamlakatimizni hali hukm surayotgan bebaho ne'matimiz, tinchligimizni saqlab berayotgan shu harbiylarimizni kirib kelayotgan bayram bilan tabriklasak-da va rahmat. Endi mudofa doktrinasiga to'xtaydigan bo'lsak, kechagina muhtaram yurtboshimiz ham alohida ta'kidlab o'tdilar. Buni biz ko'rdik ommaviy axborot vositalarida, ya'ni o'sha Xalq so'zi gazetasida chop etildi. Bu kuchga kirdi. O'zbekiston Milliy axborot agentligi internet orqali zudlik bilan. Eng asosiysi bu tarixiy voqea bo'ldiki, mudofa sohasida mudofa doktrinasi birinchi marta bizni tariximizda ilk bor ochiq e'lon qilindi. Bu nimaga ochiq e'lon qildi? Avvalambor bizni o'sha mudofa siyosatimizni ochiqligini barcha o'sha dunyo mamlakatlariga ko'rsatib berish. Bu juda katta harakat. Sababi biz ularga ko'rsatib beryapmiz. Bizni o'sha mudofa siyosatimiz qanaqa yuritiladi. Eng asosiy o'sha bizning prinsipimiz qo'yilganki, ya'ni chet davlatlarda nimasiga aralashmaslik. To'g'ri. Faqat o'zimizni mudofa sohamizda o'sha kerakli bo'lgan kuch aslahalarimizni qanday ishlatamiz? Buni ochiq ko'rsatyapmiz butun davlatga. Ya'ni o'sha qurolli kuchlar qachon ishlatiladi? Ular vazifasi nimadan iborat? Biz ertaga ularni rivojlantirish, takomillashtirish bo'yicha qanaqa ishlarni olib borishimiz kerak degan masalalar mazkur hujjatda yoritib o'tilgan. Mudofa doktrinasi bu o'zi asli qonunchilik nimasidan qaraydigan bo'lsangiz, shu mudofa sohasini eng shu yuqori turuvchi bir hujjat hisoblanadi. Bir kodeksi desak ham bo'ladi. Bu mudofa hujjatidan kelib chiqib, mana bizni mudofa doktrinasidan kelib chiqib, shu parlamentimiz oldiga ham kuni kecha masala qo'yildiki, xususan o'sha mas'ul qo'mitalar, ya'ni mudofa xavfsizlik qo'mitalarini oldiga masala qo'yildiki, bu mudofa doktrinasi ijrosini ertaga ta'minlash uchun har birimiz mas'ul bo'ldik. Endi biz uni to'g'ri va o'z sifatli va o'z vaqtida ijrosini ta'minlash bo'yicha mana parlamentimiz oldiga masala qo'yildi. O'ylaymanki, bunda nafaqat parlament ishlash kerak. Bunda xalqimiz, kerak bo'lsa mana ommaviy axborot vositalarini ham o'zini hissasini qo'shadi. Albatta, bu sohada keng ko'lamli ishlar olib borilyapti. Mana bugun ishtirokchilarimiz ham hammasi bir ta'kidlab o'tdi. O'ylaymanki, mudofa doktrinasi kelajakda masalan oldiga qo'yilgan maqsadga to'liq erishadi. Endi yana men ijtimoiy tarmoqlarga murojaat qilmasam bo'lmaydi, Jamila opa. Yuzlab savollar kelyapti. Yana shu tibbiy ko'rikka bog'liqda. Shu yerda menimcha tibbiy ko'rik bo'lmasa, shu millionlab yoshlar sira birato'la armiyaga borib xizmat. Shaffoflik, mana testda endi shaffoflik ta'minlanadigan bo'ldi-ku. Balkim bu sohada ham
hamma bilsin. Chunki har bir ota-ona o'ylaydiki, mani farzandim barvasta, mani farzandim hamma narsaga javob beradi, lekin boshqani farzandi o'tib ketdi. Bu raqobat, marhamat. Endi bir narsani ta'kidlash kerakki, muhtaram yurtboshimiz tashabbusi bilan sog'liq saqlash tizimida ham juda ham katta islohotlar bo'ldi. Aholimizga ko'rsatayotgan tibbiy ta'minot ham sifati juda ham keng ko'lamli bo'lib, nafaqat markazda, joylarda ham tibbiy ta'minot sifati bir xil bo'lishini, jahon standartlariga to'g'ri bo'lish kerakligini ta'kidlab o'tib, mana shuni talab qilmoqda. O'ylaymanki, harbiy xizmatchilarga mana shunaqa jahon talablariga to'g'ri keladigan tibbiy ta'minot ko'rsatish choralari ham ko'rilyapti. Bizni harbiy tibbiy muassasalarda 100% dori vositalari bilan ta'minlangan zamonaviy tibbiy uskunalar bilan jihozlanmoqda. Mana yaqinda televideniyadan ko'rsatib o'tishdi, 4 ta yangi ambulans mashinalari berildi bizni harbiy tibbiy ta'minotni ko'rsatadigan muassasalarimizga. Endi o'ylaymanki, bu keng ko'lamli bo'lib, yana bosqichma boshliq hammasi yangilanib bormoqda. Endi shaffoflik masalasini ham so'rashyapti. Shu oshkora bo'lsa deydi, tan beramiz, bo'lmasa endi hamma shunday o'ylaydi. Tibbiy ta'minot sohasida endi avvalambor chaqiruvchilar talab qo'yiladi. Endi jismonan baquvvat, ruhiy sog'lom bo'ladigan fuqarolar harbiy xizmatga chaqiriladi. O'shaning uchun shu harbiy xizmatchilarga sog'liq bo'yicha, jismoniy rivojlanishi bo'yicha ayrim talablar qo'yiladi. O'sha talablar Vazirlar Mahkamasining qarorida belgilangan. O'ylaymanki, o'sha joylarda tibbiy komissiyalar tomonidan o'tkaziladigan tekshiruvlar hammasi faqat sog'lom farzandlarimiz harbiy xizmatga keladi. Mana shu birinchi qatorda o'tirgan, mana tayyor, bo'yini qarang, bastini qarang, bilimini ham tekshiring, bular o'tadimi tibbiy ko'rikdan? Yo'q, marhamat, so'z navbatini. Intellektual salohiyati juda ham baland bo'lishi kerak. Marhamat. Jismonan hozir o'zingiz guvoh bo'lasiz. Marhamat. Men 2-chi Toshkent yuridik kollejida 3-chi bosqich talabasiman. Mana bugungi kunda yurtimizda amalga oshirilayotgan o'zgarishlar, barcha islohotlar, harbiy sohada amalga oshirilayotgan islohotlar davrida biz yoshlarga ham juda katta imkoniyatlar, eshiklar ochilmoqda. Yurtboshimiz tomonidan bizga juda katta bir ishonch bildirilmoqda. Albatta, biz ham bu ishonchni oqlashga harakat qilmoqdamiz. Biz yoshlar o'rtasida, biz kollej o'quvchilari o'rtasida turli xil harbiy sport musobaqalari, turli xil ko'rik tanlovlar amalga oshirilmoqda. Misol uchun, Shunqorlar harbiy sport musobaqasi. Bu Shunqorlar harbiy sport musobaqasi biz yoshlarga juda katta narsa, juda katta bir vatanni sevish, vatanga fidokor bo'lish, vatanparvarlik ruhini tarbiyalashga juda katta ahamiyat bermoqda. Bir turib bo'yi bastingizni ham ko'rsating. Mana qarang. Bu ko'rik tanlovda qatnashish har bir yoshga, har bir yoshlarga, biz qatorida yoshlarga bir vatanni xizmat qilishga bir ko'nikma, yo'l-yo'riq ko'rsatib kelmoqda. Mana kechagi uchrashuvda prezidentimiz harbiylarga bir shunday gap aytdi: sizlar sizlar bir misolsizlar, yoshlarga bir o'rnaksizlar, ibratsizlar dedi. Shu soha bo'yicha hamma joylarda turli xil harbiy ko'rgazmalar, harbiy chiqishlar amalga oshirilib kelinmoqda. Shu harbiy ko'rik ishtirokchi sifatida ham shuni aytishim mumkinki, bu harbiylarimiz chiqishlari, ularning yuzidagi shijoatlari bizga ham juda katta bir shijoat bag'ishlamoqda. Albatta, biz ham bir shu harbiylarga bo'lishga intilib yashamoqdamiz. Albatta, men ham bir yosh Shunqor sifatida shuni aytishim mumkinki, albatta kelajakda o'qib, o'rganib, yurtimni kelajagini buyuk qilishga, davlatimni chegaralarini mustahkamlashga, barcha yo'llarni himoya qilishga chin qalbimdan va'da beraman. Rahmat. Endi vaqtimizni bu yerda askar onalar, eng muqaddas mo'tabar zot onalarimiz o'tirishibdi. Men shu so'z navbatini sizga bersam, siz mana ko'rsatuvdan oldin Samarqandda o'g'lim harbiy xizmatni o'tayapti dedingiz. Yurakdagi so'zlaringiz, bordingiz, ko'rdingiz, sharoit qanday? O'g'lingizni dunyo qarashdagi o'zgarishlar qanday? Nimadan siz shu qadar mamnunsiz? Marhamat. Mani o'g'lim Sharifjonov Jamshid Shavkatjon o'g'li Samarqand shahridagi harbiy qismida muddatli harbiy xizmat o'tayapti. Qasamyodda bordik, ko'rdik. Juda faxrlandik uni endigi liboslaridan. Ko'zdagi qat'iyat, o'ziga bo'lgan ishonch, kelajakda yana ham katta o'zini oldiga orzular qo'ygan harbiy bo'lishni niyat qilyapti. O'zi. O'zi. Shunaqa
juda ham katta orzularni oldiga qo'ygan. Ali aytadi-yu, general bo'lish orzu qilmaydigan askar yo'q. Onajon, men oldimga shu maqsadlarni qo'yganman. Shu narsani o'zim boshimdan, o'zim tajribamdan o'tkazishim kerak. Birinchi pog'onadan chiqishim kerak deb harakat qilib o'zi ketdi. Bu ertaga meni otam boqib olsa, onam boqib olsa degan yigit bo'lmaydi. Yo'q, yo'q. Onajon, men bilan faxrlanasizlar deb ketdi. Men bundan juda ham xursandman. Farzandim askar bo'lganda, askar onasi bo'lgandan juda mamnunman. Uni kelajakda faqat qo'llab-quvvatlayman, duo qilaman, juda xursandman. Sizni shunday farzand tarbiyalaganingiz uchun sizga biz ta'zim qilamiz. Bu opa xonimiz ham aytdilarki, ikki o'g'lim ofitser, yana ikkisi ofitser bo'lishga tayyor deb. Ikki nafar farzandim harbiy. Ikki nafar farzandim esa hozir o'rta maktabda o'qiyapti, lekin harbiy bo'lish maqsadi bor. Sabab? Sabab farzandlarimni ko'rib turib quvonadi. Hali xizmatdagi holatlarini ko'rib turib, ularga vatanni oldidagi burchini, sadoqatini, matonatini ko'rib turib, ikki nafar nabiram ham, albatta men ham akalarimdek harbiy bo'laman deydi. Demak, O'zbekistonimizning asosiy maqsadi tinchlik va osoyishtalikni barqaror qilish. Mana yurtboshimiz bu sohada juda katta ishlarni amalga oshiryapti. Kuni kecha Chirchiqdagi bo'lgan askarlar bilan bo'lgan muloqotini ko'rib turib, askarlarda harbiy xizmatchilar kuyib, yonib ishlayotganligi va prezidentimizni ularga nisbatan munosabatini ko'rib turib, o'zi ham kuyib, yonib, g'urur bilan, faxr bilan nihoyatda ularga yuksak baho beryapti. Demak, biz onalar bunday askarlarimiz bilan, harbiylarimiz bilan faxrlanamiz. Men faxr bilan shuni aytishim mumkinki, bizi mahallamizda ikki nafar o'quvchim, sobiq o'quvchilarim Jizzax shahridagi oliy harbiy bilim yurtini tamomladi va shu harbiy sohada ishlayapti. Kuni kecha yaqindagini tamomlab kelgan ikki nafar sobiq o'quvchilarim esa armiyani tamomlab kelgandagi yana xizmatga ketdilar. Men bu bilan faxrlanaman. Rahmat. O'zi siz vatan himoyachilarini tarbiyalovchi ekansiz-da, ham farzandlaringiz, ham mahallangizda. Hamma vatan himoyachilarini chin yurakdan tabriklayman. Sog'lik, salomatlik tilayman. Ko'chlarda ordenlar, ikkita farzandi vatan himoyasida, yana ikkita farzandim shunga baxshidi. Qahramon ona degani shuda o'zi. Haqiqiy qahramon ona. Yana haqiqiy. Davlatimiz rahbari uni munosib mana taqdirlab ham qo'yibdilar. Rahmat. Endi vatan ona so'zini qadar laziz. Sensan har narsadan mutabar aziz. Hurmatingni saqlar har bir o'g'il qiz. Muqaddas, mutabar, ulug' vatanim. Sharaflar shonlarga to'liq vatanim. O'lsam ayrilmasman quchoqlaringdan. Bu satrlar bejiz aytilmagan. Faxrlanamiz. Endi vaqtimiz endi albatta televideniyani har bir daqiqasi chegaralangan. Shuning uchun bizni hozir bir ajoyib harbiylar tomonidan tayyorlangan sovg'a kutib turibdi. Biz bu ko'rsatuvlarimizni endi doim davom ettirib kelamiz. Bundan buyon yanada harbiy vatanparvarlik mavzusiga bag'ishlangan ko'rsatuvlarimiz sonini 2018 yil prezidentimiz tomonidan hal qiluvchi yil deb e'lon qilindi. Keskin darajada oshiramiz. Bugun so'z ayta olmagan, imkon bera olmagan bo'lsak bir uzr so'raymiz. Kelgusi ko'rsatuvlarimizda uchrashamiz. Demak, biz harbiy vatanparvar tomonlardan Oybek qanaqa sovg'a bor, shuni eshitamiz va biz yana bir bor barchamizni 14 yanvar vatan himoyachisi umumxalq bayrami bilan chin yurakdan muborakbod etamiz. Oybekjon, Qurolli kuchlarimiz markaziy ashula va raqs ansambli ijrosida bir qo'shiq hadya qilamiz. Hammalaringizni yana bir bora bayramlaring bilan muborakbod etamiz. Marhamat. Marhamat. Yosh
qilishidan osmonimiz nurafshon tinch makonda erkin qushday davru davron suramiz bu muqaddas vatan ichra azizdir har bir inson keling do'stlar shu yer uchun qalqon bo'lib turamiz oli janob madhab bilan buyuk davlat quramiz saodatli bu kunlarda zahmatla topdik halol bizni ko'rib qancha yillar hasdim oldilar ajdodlarday pok bo'laylik Sening xiyonatdan egilmasin boshlari Do'st didori yetar bizga yetmas yovning toshlari rahmat mana shunaqa qo'shiqlar Jamila opa ofarin deyapsiz millatni birlashtiradi odamni etlari jimirlab ketadi endi suhbatimizni hurmatli deputatimiz o'zingiz boshlab bergan edingiz o'zingiz muxtasar xulosa yashab bir tabrik bilan yakunlasangiz bir ayni muddao bo'lar edi Quddus aka mana xalq bilan muloqot yilidan keyin mana yana navbat yangi yilni boshladik yangi yil arafasida eng ulug' bayramlarimizdan biri vatan himoyachilar kuniga bag'ishlangan ko'rsatuvimiz ham o'ylaymanki o'zgacha o'tdi mana shu munosabat bilan aytmoqchimanki mana bugungi aytilgan hamma dildan chiqqan samimiy tilaklar bu o'sha islohotlarimizga insonlarimizni munosabati o'zlarining daxldorligini ko'rsatib turibdi albatta muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev tomonidan amalga oshirilayotgan islohotlar yanada o'zini qizg'in pallasiga kirdi bu hammamizdan mana shu islohotlarni amalga oshirishda safarbarlikni talab etadi ya'ni bu yil o'zingiz to'g'ri aytdingiz hal qiluvchi yil prezidentimiz hammamiz uchun sinov yili deyapti shuning uchun bu yil albatta mana shu boshqa sohalar kabi qurolli kuchlar sohasida ham islohotlar juda ham chuqurlashadi yana ham xalqchillashadi bunga ishonchimiz komil mana bir narsani aytmoqchiman hamkasbim ham aytdi yaqinda yangilangan mudofaa doktrinasini qabul qildik mana shu deputatlarimizni qaysi siyosiy partiyadan yoki deputatlik
terrorchilik guruhidan bo'lishidan qat'iy nazar, mana shu hujjatga ular o'zlarini munosabatini bildirib, haqiqiy mana shu vatanimiz kelajagi uchun, mana shu mudofaa qudratimizni yanada mustahkamlash uchun uni ahamiyatini bilib turibdi. Lekin bu ishimizni hali yarmi. Endi mana shu ishlarni, bu hujjatni ro'yobga chiqarsak, to'liq ro'yobga chiqara olsak, albatta biz O'zbekistonimizni ravnaqiga katta hissa qo'shgan bo'ladi. Shu ma'noda aytmoqchimanki, mana bugungi studiya ishtirok etayotganlar yoki bo'lmasam hozir qishliq qurg'oqlik kunlarda davlatimizni har bir go'shasida, chegarasida, sovuqlarda bizning vatanimiz chegarasini xizmat qilib turgan insonlar bor. Bu insonlarni, shu bilan birga ularni tarbiyalagan ota-onalarini, yana bir narsani aytishim kerakki, mana shu vatanimizni mustaqilligi yo'lida jonini fido qilgan insonlar bor. Bu insonlarni ham unutmaymiz. Men prezident aytdilar, ularga bag'ishlangan alohida xotira kitoblari qilinadi. Shu bilan birga ularni hech qachon eslab chiqarmasdan bularni xotirasini mangulashtiramiz. Ijtimoiy himoyani yanada kuchaytiramiz. Shu ma'noda, demak, kelayotgan bayramimiz barchamizga, barcha O'zbekiston fuqaro, o'zbekistonliklar uchun, vatan himoyachilari uchun muborak bo'lsin. Osmonimiz doim musaffo bo'lsin, mustaqilligimiz abadiy bo'lsin. Sog'lik salomatlik tilayman. Katta rahmat. Muhtaram teletomoshabinlar, shuning bilan munosabat sonini 14 yanvar Vatan himoyachilari kuniga bag'ishlangan maxsus sonini yakunlaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'linglar.